bilasizmi sport bilan shug'ullanadigan erkaklar to'shakda baquvvatroq bo'ladi ya'ni o'z ayoli bilan jinsiy aloqa qilganda ular sport bilan shug'ullanmaydigan erkaklarga qaraganda birinchidan faol ikkinchidan ularda impotentlik alomatlari bo'lmaydi ya'ni turganda yotib qolish yoki tez bo'shanish kabi muammolarga uchramasdan ko'proq uzoqroq davomiy jinsiy aloqa qilishga qodir bo'ladi negaki jadal sport bilan shug'ullangan erkaklarni tanasida erkaklik testosteron garmoni tabiiy ravishda işte, yuqori darajada ishlab chiqariladi bu esa albatta erkakni jinsiy faolligini ta'minlab işte, turishda eng katta asosiy garmon hisoblanadi shunday ekan jigitder sport bilan shug'ullanishni nafaqat o'zingiz uchun balki sevgan yoringiz uchun ham foydasi borligini unutmang omonbo'